Yangi iş o'rinlari yaratish, aholi bandligini ta'minlash va daromadlarni oshirishda xizmatlar sohasi muhim o'rin tutadi. Prezidentimiz tomonidan xizmatlar sohasiga alohida e'tibor qaratib, hududlar kesimida istiqbolli loyihalarni hayotga faol tatbiq etish, buning uchun tadbirkorlarga ko'maklashish bu borada yangi tashabbuslarni shakllantirish yuzasidan zarur ko'rsatma va topshiriqlar berilmoqda. Buning zamirida birinchi navbatda aholining bandligini ta'minlashdek maqsad mujassam. Ana shu vazifalarning ijrosi qanday bajarilmoqda? Yo'naltirilayotgan mablag' belgilangan rejalar ro'yobiga xizmat qilyaptimi? Joylarda xizmatlar sohasini yanada rivojlantirish uchun yana qanday vazifalar ko'ndalang turibdi? Bo'lib o'tgan navbatdagi video selektor yig'ilishida bajarilgan ishlar tanqidiy tahlil qilinib, galdagi ustuvor yo'nalishlar muhokama qilindi. Eng katta maqsad muddaomiz odamlarimizni rozi qilish va ishchi joylari tashkil qilish. Tezroq va kam xarajat bilan ko'pchilik aholini ish bilan ta'minlash bo'yicha juda ko'p imkoniyatimiz bor. Agar har bir rayon bilan shaharda mutasaddi tashkilotlari, banklari bir mush bo'lib ishlab odamlarga sharoit yaratsa, natija biz kutgandan ham yuqori bo'lishi mumkin O'zbekiston sharoitida. Tajriba orttirdik, lekin hamma ham uyg'ongani yo'q. Yil boshida alohida qaror qabul qilinib, xizmatlar sohasida ko'plab yangiliklar qilindi, imtiyozli resurslar ajratildi. Bu orqali 2022 yilda xizmatlar sohasida 120 mingdan ortiq yangi loyihalarni ishga tushirish, xizmatlar hajmini 435 trillion so'mga yetkazish kerak. O'tgan yili 283 trillion edi. Bu degani tizim ishlab boshladi, lekin biz kutgandek emas hali. Eng katta masala 1,5 million ish bilan ta'minlangan tizim yaratsak bo'ladi. Faqat va faqat tadbirkorlikni rivojlantirib, odamlarni ish bilan ta'minlashga. Ayrim tuman va shahar hokimlari, ularning ayniqsa birinchi o'rinbosarlari mavjud imkoniyatlardan foydalanib, ishlarini to'g'ri tashkil eta olmayapti. Xizmatlar sohasida yanvar-may oyida 756 ming ish o'rinlari yaratildi. Yillik reja 49. Ish o'rinlarini atiga 232 mingtasi yoki 31% yangi obyektlarda yaratildi. Qolgan 510 ming ish o'rinlari o'zini o'zi band qilganlar hissasiga to'g'ri keladi. Yangi savdo va xizmat ko'rsatish obyektlarida ish o'rinlarini yaratish bo'yicha Toshkent shahri 136 mingta, Samarqand 23 mingta, Farg'ona 13 mingta, Andijon 11 mingdan ko'proq natija ko'rsatdi. Samarqand, Toshkent shahri, Farg'ona, Andijonda yaxshi bo'lsa, lekin Jizzaxda bor yo'g'i 2 mingta, Navoiyda 3 mingta, Xorazmda 3,5 ming, Qashqadaryoda 5 ming ish o'rinlari tashkil qilib avhol xona qarsiz. Tadbirkorlar xizmatlar sohasiga turtki berish uchun 3 masalani aytayapti. Birinchi, yer berish, bo'sh bino va infratuzilma hal qilib berish so'rayapti. So'nggi 2 oyda 23 mingdan ziyod yer maydonlari savdoga chiqarildi. Shundan 12 mingtasi yoki 60% xizmat ko'rsatish joylarini tashkil etish uchun qo'yilgan. Bunda 63 tuman va shaharda auksionga qo'yilgan yer uchastkalarining soni 100 tadan ko'p bo'lsa, 27 tumanda esa bor yo'g'i 10 taga ham yetmaydi. Viloyat hokimlari servis va xizmat ko'rsatish obyektlarida yaratilgan doimiy yangi ish o'rinlarini joriy yil yakuni bilan 300 ming taga, yil yakuniga qadar esa 800 ming taga yetkazish shart. Viloyat hokimlari Norqulov, Mirsoatov bilan oy yakuniga qadar 25 mingta yer uchastkalarini servis va savdo obyektlari uchun auksionga chiqarishi kerak. Endi yerlarni auksionga chiqarish jarayonlari ijarada 48 kundan 15 kunga, mulk huquqida 74 kundan 20 kunga qisqartiriladi. Yer maydonlarini baholash ekspertizadan o'tkazilmaydi. Haqiqiy bahosi auksionda aniqlanadi. 2023 yil 1 yanvardan boshlab yerlarni auksionga chiqarishda kadastr idoralarida bor ma'lumotlarni boshqa idoralar bilan kelishish tartibi bekor qilinadi. Yil yakunigacha 20 ta vazirlikning kadastr ma'lumotlarini milliy geoaxborot tizimiga to'liq kiritilishi shart. 28 ta yirik shahar xizmat ko'rsatish salohiyati yuqori 10 ta tumanda ishlar yangi yondashuvlar asosida tashkil qilish kerak. Bunda bu hududlarning master rejasini ishlab chiqishga byudjetdan 200 milliard so'm ajratiladi. Ko'chma va yengil konstruksiyalar savdo faoliyati uchun talablar soddalashtirish kerak. Jumladan uy-joy mulkdorlari shirkatlari, mahalla obodonlashtirish va yo'l tashkilotlari o'z yer maydonlarida mavsumiy kafe va savdo nuqtalarini tashkil etishga ruxsat beriladi. Bir oy muddatda ko'chma va yengil konstruksiyali savdo do'konlari uchun talablarni soddalashtirish bo'yicha qaror kiritilsin. Bunda ko'chmas savdo obyektlarini ish kuni yakunlagach ko'chirish bo'yicha majburiy talab bekor qilinib,
tadbirkorlarga mobil konteynerlar o'rnatish huquqi berilsin. Bir oy muddatda tuman markazlarda kamida 100 tadan, shaharlarda kamida 500 tadan ko'chma va yengil konstruksiyali savdo joylarini tashkil etish kerak. Bu orqali kamida 50 ming nafar aholi bandligi ta'minlanadi. Tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda bu borada hududlarda bajarilgan ishlar tahlil qilindi. Sustkashlikka yo'l qo'ygan shahar va tuman hokimlari, ularning qurilish bo'yicha o'rinbosarlariga choralar belgilandi. Xizmatlar sohasini rivojlantirish bo'yicha 9 oy va yil yakunigacha bo'lgan rejalar muhokama qilinar ekan, Buxoro tajribasi bu borada namuna qilib ko'rsatildi. Misol uchun Buxoro shahridagi tadbirkorlar mehmonxona, oshxona, savdo do'konlarining tom qismida restoran va kafeteriyalar tashkil etgan. Imtiyozli kreditlar samaradorligi tahlil qilinganda Buxoroda bir ish o'rni ochish uchun o'rtacha 8-9 million so'm ketgan xolos. Mutasaddilarga ushbu tajribani boshqa shahar va tuman markazlarida ham joriy qilish, buning uchun xavfsizlik talablari hamda ijaraga berish shartlarini ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Umuman yurtimizda aholiga qulay va serqatnov yo'l bo'ylarida davlat idoralarining balansidagi 4 mingga yaqin ma'muriy bino joylashgan. Ushbu bino va inshootlardan ham servis sohasida samarali foydalanish mumkinligi ta'kidlandi. Joriy yil 1 sentyabrgacha 205 ta tuman va shaharda 253 ta maxsus savdo va xizmat ko'rsatish ko'chalarini tashkil etish rejalashtirilgan. Bu maqsadlar uchun o'tgan yili respublika byudjetidan 1 trillion 400 milliard so'm, joriy yilda esa 900 milliard so'm ajratilgan. Masalan, Jizzax shahrining Jizzaxlik mahallasidagi yopiq ko'cha Sharof Rashidov markaziy ko'chasiga bog'lanib, savdo va servis shoxobchalariga tunu kun ishlashga ruxsat berilgan. Natijada biznes rivojlanib, 200 ta ish o'rni paydo bo'lgan. Viloyat hokimlariga shahar va tumanlarda shunday ko'chalar tashkil etib, servisni rivojlantirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Yoki yana bir misol, Boysundagi mashhur Omonxona sihatgohi atrofida 3 ta mehmonxona bor, lekin joy yetishmasligi sababli mehmonlarni qishloqdagi xonadonlar qabul qiladi. Agar bu sihatgohga olib boruvchi yo'l yaxshilansa, mehmonlar soni yanada ko'payishi, yo'l bo'yida 200 dan ziyod savdo va xizmat obyektlari tashkil etilishi mumkin. Shu bois mutasaddilarga Omonxona qishlog'ini rivojlantirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Yig'ilishda transport sohasiga xususiy investorlarni jalb qilish, xizmatlar turini ko'paytirish, avtomobil yo'llari qo'mitasi faoliyatini transformatsiya qilish masalalariga ham e'tibor qaratildi. Davlatimiz rahbari yaqinda mahallalarda bo'lib o'tgan saylovlarga ham to'xtalib, raislarni saylangani bilan tabrikladi. O'tgan hafta davomida respublikaning barcha mahallalarida saylovlar o'tkazilib, 9349 ta mahalla raislari saylandi. Fursatdan foydalanib, saylangan mahalla raislarini tabriklab, xalqimiz birinchi galda saylangan raislarga juda katta ishonch bildirdi. Bu ishonchni amalga oshirib, yangi O'zbekistonda biz mahalla tizimini mutlaqo boshqacha tizim nuqtai nazardan, odamlarni rozi qilish nuqtai nazardan yangi marralar qabul qilganmiz. Bitta narsani bilish kerakki, mahalla raislari xalqimizni rozi qilishda islohotlarimizni bardavom bo'lishiga juda katta ko'makchi bo'lish kerak. Bekorga biz mahallaga hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari, xotin-qizlar faollari va profilaktika inspektorlarini qovushtirib bir tizim qilib berganimiz yo'q. Endi faqat va faqat natijaga ishlash kerak. Mahalla xizmatlar va servis markaziga aylanish kerak. Biz bu yil juda katta tajriba orttiryapmiz. Hamma soha bo'yicha, jumladan mana shu xizmatlar sohasida ham. Agar xizmatlar sohasini ham mahalla-bay tashkil qilsak, odamlar sezib boshlaydi, natijani ko'rib boshlaydi. Mana shunga harakat qilish kerak. Yig'ilishda bosh vazir o'rinbosarlari, vazirlar, hokim va hokim yordamchilari so'zga chiqib, reja va takliflarini bayon etdilar. Prezidentimiz tomonidan yanvar oyida qabul qilingan xizmatlar sohasini rivojlantirish bo'yicha qarorda har bir yo'nalish bo'yicha aniq loyiha, aniq mexanizm, chora-tadbirlar va ularni moliyaviy manbalari ko'rsatib berildi. Yig'ilish davomida qilinayotgan ishlar qaysi tumanlarda yoki qaysi hududlarda bu ishlar yaxshi ketyapti. Agar yaxshi ketayotgan bo'lsa, uni natijasi qaysi rakursda tahlil qilindi? Masalan, shu 2021 yilda bu ko'chalarga 1.4 trillion pul berilgan bo'lsa, bu yil 900 milliard so'm pul berilyapti. Lekin mana shu pullar ma'lum bir tumanlarda, demak, shu markaziy ko'chalarni rekonstruksiya qilish, ularni obodonlashtirish, atrofini yoritish, ularda shu suv oqish tizimini yaxshilash hisobiga yerlarni, demak, qiymati oshib ketgan. Ya'ni o'sha yerda o'z-o'zidan yerlarni bozor qiymati, auksionda sotilish qiymati
4-5 barobar oshib ketishi hisobiga bu yo'nalishga berilayotgan davlat mablag'lari o'z-o'zini oqlayotganligi bir aniq misollar bilan ko'rsatildi. Shu bilan birga mana shu ishlar sus ketayotgan joylarda bu tanqidiy tahlil qilib alohida ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Keyingi yo'nalish tuman markazlaridagi loyihalar, bu zamonaviy savdo ko'ngilochar markazlari yoki bozorlar bo'ladimi? Yoki yo'l bo'yi infratuzilmasi, ijtimoiy xizmatlar va boshqa yo'nalishdagi xizmatlarni rivojlantirish bo'yicha berilgan alohida topshiriqlar tahlil qilindi. Prezidentimiz uchta bir fundamental masalaga e'tiborni qaratdilar. Bu yer ajratish, tuman markazlarida yoki shaharlarda, aholi gavjum joylarida, demak, xizmatlar sohasini yo'lga qo'yish uchun bino inshootlar yoki bir joy kerak. Va uchinchi yo'nalish bu infratuzilma masalasiga alohida e'tibor qaratdilar. Har birta yo'nalish bo'yicha hurmatli prezidentimiz bu qanaqa qilib amalga oshirishni ko'rsatib o'tdilar. Birinchi masala o'sha yer masalasiga qaraydigan bo'lsak, auksionda chiqarish jarayoni soddalashtiriladi. Amaldagi 74 kundan 40 kungacha, 20-40 kungacha qisqartirish topshirig'ini berdilar. Xuddi shuni 15-20 kungacha ijaraga chiqarish jarayonini qisqartirish bo'yicha topshiriq berdilar. Yurtboshimiz yanvar oyida qabul qilingan qarorlariga asosan 28 ta shaharda alohida xizmat va servis turlarini rivojlantirish belgilab berilgan. Ushbu tumanlarda hozir banklar tomonidan master planlarni ishlab chiqarishga alohida e'tibor qaratiladigan bo'ldi. Bu tumanlarga chet eldan konsalting kompaniyalari jalb qilinadigan bo'ldi. Bundan tashqari bugungi selektorda xizmat servis sohasi va yo'l bo'yi infratuzilmalarni rivojlantirish bo'yicha 25 mingdan ortiq yer uchastkalarini auksion savdolariga chiqarishni jadallashtirish va ushbu joylarda xizmat servis sohasini rivojlantirish bo'yicha alohida topshiriqlar belgilab berildi. Qoloqlikka qo'yilgan tuman va viloyat va shaharlar bo'yicha alohida vazifalar belgilab, ushbu tumanlarga mas'ullar biriktirildi. Milliy bankga ikkita alohida vazifa belgilab berildi. Birinchi, Samarqand va Guliston shaharlarini master planlarini ishlab chiqishga xorijiy ekspertlarni jalb qilish, keyingisi Toshkent shahrida 700 ming ishchi o'rinlarini yaratish bo'yicha alohida vazifalar belgilab berildi. Surxondaryo viloyatida keyingi 5 yilda xizmatlar ko'rsatish sohasida hududiy mahsulotda ulushi keskin oshib bormoqda. Jumladan Surxondaryo viloyatida 5 yil oldin 15 mingta subyekt xizmat ko'rsatish sohasida faoliyat ko'rsatgan bo'lsa, bugun ularning soni 29 mingtadan oshdi. Yalpi hududiy mahsulotdagi xizmat ko'rsatishda ulushi qariyb 36% tashkil qilyapti. Yig'ilishda shu xizmat ko'rsatishda kelgusida rivojlantirishdagi imkoniyatlar juda kattaligi va bu sohadagi amalga oshirilishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalar belgilab berildi. Jumladan Surxondaryo viloyatida ham xizmat ko'rsatishni rivojlantirish nuqtai nazaridan 6 ta ustuvor yo'nalishlar bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Prezidentimiz tomonidan har bir xizmat ko'rsatish obyektlarida master rejalarini ishlab chiqish va master rejalar asosida ishni tashkil qilish masalalari yuzasidan aniq vazifalar belgilandi. Viloyatimizga Termiz shahriga, Boysun tumaniga Mikrokredit bank, Respublika banki biriktirildi va o'sha master rejalar ishlab chiqib, xizmat ko'rsatishni yangi bosqichga olib chiqish yuzasidan vazifalar belgilab berildi. Buxoro shahrida misolida aytadigan bo'lsak, barcha shart-sharoitlar, imkoniyatlar, potensialimiz mavjud. Birgina turizm sohasini oladigan bo'lsak, Buxoro shahriga tashrif buyuradigan xorijiy va mahalliy sayyohlar bu yil 2,5 million sayyohni kelishi kutilyapti. Bizda o'rtacha sayyohlarimiz 3 kun davomida Buxoroda bo'ladi. Agar biz shuni ularga sifatli xizmatlar tashkil etish orqali maniy meros obyektlarimizni turizm marshrutiga qo'shish va ularda ko'ngilochar tadbirlar tashkil etish orqali yana bir kun Buxoroda saqlab qoladigan bo'lsak, biz 600 milliard so'm qo'shimcha daromadga ega bo'lamiz. Bu kimga daromad? Bu tadbirkorlarimizga, hunarmandlarimizga, mehmonxonalarimizga va bundan qariyb 30 milliard Buxoro shahrining byudjetiga qo'shimcha tushum. Shuningdek, mana mavjud bo'sh binolarimizni ishga tushirish evaziga qolaversa, mana shu ko'p qavatli uylarimizni birinchi qavatda xizmatlar tashkil etish orqali ham Buxoro shahri o'zida mana shu yil yakuniga qadar 2 mingta ish o'rni yaratishga qo'shimcha imkoniyatimiz mavjud. Butun dunyoda mana shu globallashuv jarayonida sanoat korxonalarida ish o'rni hajmi qisqarib boraveradi, chunki ularning o'rni texnika egallayapti. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, xizmat ko'rsatishni rivojlantirish evaziga uni joyini to'ldirib
qo'shimcha ish o'rinlari yaratishimiz kerak va qolaversa mana shu gun belgilangan vazifalarni hammasini eng asosiy g'oyamiz inson qadr degan tamoyil asosida birlashib ularni tashkil etish choralari ko'riladi. Jizzax shahrida yo'l xaritasi belgilanib, 5 ta asosiy yo'nalishlarni belgilab olganmiz. Ya'ni birinchi yo'nalishimiz bu xizmat sohasida tun kun ishlaydigan 4 ta ko'chalarni tashkil qilish, yer maydonlarini auksionlarga chiqarish, ta'lim sohasida xususiy sektor ulushini oshirish, xizmat sohasini rivojlantirish, sog'liq saqlash sohasida xizmat sohasini rivojlantirish. Shu bilan birgalikda shahardagi mavjud yangi qurilgan uy-joylarda yer to'lalaridan samarali foydalanish masalasini reja qilib olganmiz. Turizm sohasida ham hali qilinishi lozim bo'lgan ishlarimiz ko'p. Shu vaqtgacha Jizzax shahrida mavjud 8 ta mehmonxonalar bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda mehmonxonalarimiz soni 30 taga, uy mehmonxonalari soni 20 tadan oshdi. Jizzax shahridagi Jizzaxlik mahallasi Istiqlol ko'chasi muqaddam boshi berk ko'cha bo'lib foydalanilmasdan turganligi sababli hududda mutaxassislar bilan borib mazkur ko'chani to'liq o'rganib, 4 palasali yo'l qildik hamda o'sha atrofiga infratuzilma olib borib, piyodalar yurish yo'lakchalari hamda velo yo'laklar, yoritish chiroqlari o'rnatganligimiz natijasida 32 ta lotga qo'yilgan yer maydonlari 3 milliard atrofida sotildi. Jizzax shahrida umumiy tahlillarimiz bo'yicha yangi bitta ish o'rni ochish hisob-kitobimiz qilganda sanoat yo'nalishi bo'yicha bitta ish o'rni 95 millionga, qurilish sohasida bitta ish o'rni 78 millionni tashkil qilayotgan bo'lsa, xizmat sohasidagi yangi bitta ish o'rni barpo etish qariyb 20-30 million atrofida. Jizzax shahrida mavjud 78 ming mehnat resurslarini 33 mingdan ortig'i bugun xizmat ko'rsatish sohasida bo'ldi. Bu umumiy mehnat resurslarimizning 42% bo'lib, o'tgan yilda mos davriga nisbatan xizmat ko'rsatishimiz 30%ga oshdi. Lekin bu hali to'laqonli raqamlar emas, chunki biz hali foydalanmagan, biz hali to'liq tahlil qilmagan yo'nalishlarimiz ko'p. Aynan shu yo'nalishlar bo'yicha yurtboshimiz tomonidan bugun topshiriq berildi, tegishli ko'rsatmalar berildi. Ushbu ko'rsatmalarni amalda 9 oylik natijasi bo'yicha hisob-kitob qilinishi haqida ko'rsatmalar berildi. Mazkur yo'nalishda Oltiariq tumanida ham bir qator ishlar amalga oshirib, bugungi selektorda ta'kidlanganidek, tumanda ishchi guruh tashkil etilib, ushbu ishchi guruh tarkibida tuman kadastr, arxitektura bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda tuman hududidagi noqishloq xo'jalikda foydalanish mumkin bo'lgan yerlar aniqlanib, bu yerlarni auksion savdolariga qo'yib, tashabbuskor tadbirkorlar tomonidan sotib olishi orqali ushbu yerlarda tadbirkorlik subyektlari xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish bo'yicha loyihalar amalga oshirilyapti. Joriy yil davomida tuman hududidan o'tgan Andijon o'sh yo'liq qirg'og'ida bo'sh turgan noqishloq xo'jalik yerlaridan 1.8 gektar maydoni aniqlanib, ushbu yerlardan 211 ta lotga bo'linib, ushbu lotlar savdoga chiqarilib, buni natijasida 400 dan ortiq ishchi o'rinlari yaratilishi ta'minlanadi.